Zarba yo'llanadi va darvozabon qaytara olmaydi. Kilian Mbappe topdi. Qaytyapti Fransiya. Voy, Makron o'rnidan turdi. Boya Koman, Koman. Kumanga o'xshab. Ha, nomlar hechqisi yo'q. Yana bitta hujum. Mbappe zarba. Gol! Gol! Kilian Mbappe! Uy, dahshat! 7. 7-gol. Uzrlar boyagi gaplar uchun, ha. Messidan o'tib ketyapti. Bitta penalti. Супер поворот. Motsart konserti qoldiriladimi deyman. Bunaqa ssenariyni bilmadim. Jeyms Kemeron ham o'ylab topa olmasdi. Ha, chunki cho'kib ketganda Titanik, cho'kib ketgandan keyin chiqmagan. Hozir chiqdi bu Titanik qaytib. Zarba! Gol! 3-3! Odammassan, Kilian! Odammas bu Fransiya.